Uchko'prik tumani sentridagi Xaziniy maktabimizda chiroyli отопление xizmati o'rnatildi. Chiroyli обзор ni qilib beramiz qisqacha sizlarga. Layklar bosib qo'yamiz, akalar. Mana, qadrdonlar, inshootimizda arqa qismiga o'tdik, котёл tarafiga. Xo'p, Xaziniy katta maktabimiz. Xo'p, 1300 kvadrat deyishyapti ustalar. Mana, отопление xizmati o'rnatilgan. Ustadan chiroyli qilib ma'lumotlar olamiz qisqacha bo'lsa ham. Assalomu alaykum, usta. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Qalaysan? Xo'p, necha kvadrat deyilyapti maktabimiz? Maktab общий 1300 oshiqroq bo'lib chiqyapti. 1300 oshiqroq. 1000 kvadratli pechkamiz yetkaziryapti bemalol. Yetkaziryapti. Graduslarga javob beryapti, Graduslar nimasiga? Chiqaryapti gradusiga. Dolinlar, graduslar joyida. Xo'p, ikkita nima deyapti hisobini? Ikkita nimasi? Ikkita горелка Bitta chiqar bu. Ha, yonishi mana shunaqa yonadi. Ikkita ketma-ket turibdi, ana ikkita bu. Yonma-yon. Bitta, ikkita yonma-yon. Motorlari, shinniklari ikkitadan bo'ladi. Motor shinniklarga garantiyasi bor. Xudo xolasa, yaxshi sirkulyatsiyalar joy-joyida ekan, a? Ha, ular joyida, mana bu aylanishlar, bu tarafdan yonishi. Havo Yaxshi chiqyapti. shunaqa bir quyoshli bo'lib tursa, a, эконом yaxshi bo'lar ekan, a, yanada. Ha, yaxshi. Gradus pastroq qo'yiladi, effekt yaxshi. Xo'p, tepalardan ko'rsatamiz. Ha, nimamiz nomi nima edi? Brendimiz? Lift Boller Tech. Lift bo'lib endi yopishtirilar ekan, a? Ha, Bular endi успеть qilinmagan успеть yopishtirilgan. Qilinmadi. Chunki Shashilib заказ maktab ko'p. tezroq yoqish kerak edi, shunga. Bo'ldi. Ko'p Tepalarni oldi. kvadratni aniq ko'rsatib qo'yamiz. Sizlardan layklar bosamiz, tepaga chiqib maktab ichini kvadratni qisqacha bitta ko'rsatamiz. Chiqamiz tepaga. Ochiq. Mana, qadrlar, tepaga chiqdik. 1300 kvadrat oshiq deyilyapti. Maktabimiz mana issiq holatda. Bolalar bemalol yupqar ustuvachda yuribdi. Mana, kvadrat juda katta. Xazina katta maktab ekan. Xudo xolasa, ishonarli, garantiyali отопление miz. Chiroyli o'rnatib berishlar, yetkazib berishlar. Bemalol aloqaga chiqaverasiz, nomerlarni qo'yamiz, hozir tashqariga chiqib yana gaplashamiz. Xo'p. Ziyodlar, nima deymiz? Qaysi rayonlargacha, qaygacha bordilar o'sha? Tashqarilarga ham chiqarib установка qilyapmiz, chorbog'larga, dachalarga. Katta dacha, 1,5 ming, 2000 kvadratli dachalarga ham qilyapmiz. Uchko'prik tuman bo'ylab, bu yerda mana shu o'zimiz territoriya qilinaveradi. Qilinaveradi. Bu yerda Bag'dod, shu atroflar bemalol Territoriya qilib chiqaraveramiz. bo'laveradi. Nomerlar aytib qo'yaveramiz. Gap sanalarda chiroq yozamiz. 77lik 338 00 89. 0089 aloqaga Aloqaga chiqishaveradi. chiqaveradi. Xudo xolasa, ishonarli, garantiyali отопление xizmati, xudo xolasa. Bitta garantiyasi bilan ishonarli qilib ko'rsatib qo'yyapmiz joylarni. Hop, isyapti, yaxshi ish faoliyatlari. Kelib tekshirib ko'raveradi. Ishonarli Kimga bo'lsin deb. Qiziq bo'lsa, теплица yoki katta korxonalarga ham qilinaveradi. Bo'laveradi, bo'ldi. Layk, obuna bosib qo'yasizlar, xudo xolasa. Katta обзор da ham ko'rsatamiz, qisqacha bir olib ko'rdik videoni ham chiroyli qilib. Yaxshi komment, iliq fikrlar bildirib qo'yaverasiz. Akalar, sog' bo'lamiz, salomat bo'lamiz.